Ey, Qoratepani bolalari, assalomu alaykum, yaqinlarim, yaqinlarim, qaranglar, sizlarga qanaqa joyi topib keldim. Lekin ancha izladim. Угловой ga joylashgan 40 sotix, 1500 kvadrat metr, qaranglar, qanaqa помещения si bor. Yana plyus 5 ta oshxona, ana xonasi bor ekan yashaydigan. Yer hisobida berib yuborishyapti. Hozir hammasini tanishtiraman. Bu yoqdan ham darvozasi bor. Ko'rsating. Bu yoqdan ham darvoza bor. Bir chekkadan ko'rsatamiz. Yana qiziqqanlar, bu yoqda hozir воdoэмульсия, traventin, gazoblok, penoblok, ya'ni yangicha chiqqan, yangi, hali siz qulog'ingiz eshitmagan bloklar chiqazadigan stanoklar bor ekan. O'shalarni ham bonusiga tashlab ketaman deyaptilar. Yuringlar. Qiziq bo'lsa, ariqda mana suvlar oqib yotadi, suv bor. Hamma yoq, qaranglar, ozoda, toza havo. Shundoq katta yo'lga 1 kilometr ekan shu yerdan. Главный qaranglar, gaz, свет, suv, kanalizatsiyasigacha ko'chalarga olib chiqilgan ekan. Mahalla zo'r, kengina 40 sotix. Arzimagan 1 sotixsi где-то qanchadan tushyapti bir. Yuringchi, operator, bu yoqdan bemalol помещения ni qaranglar. 1200 kvadrat metr, 12 sotix joyi помещения lar qilingan. Mana shu ichida hamma narsasi bilan qolar ekan. Воdoэмульсия, краска lar, hamma narsa chiqaziladigan tayyor sex. Qiziqqanlar pastda egasini nomeri, tez aloqaga chiqib, variantlarga ham любой yo'lga gaplashaman deyaptilar. Olib qoladigan joyi, yaqinlarim, nimaga arzon desanglar, hali o'rtakash, makler, foizchi ustiga pul qo'ymagan. Biza, bilasizlar, arzimagan pulga reklama qilib ketamiz. O'zinglar u yog'ini gaplashaverasizlar. Bu yoqda 5 ta xona bor. 5 ga 5, 5 ta xona, oshxona, санузел xonalari. Yuring, operator. Tez pastdagi egasiga aloqaga chiqinglar, agar bu joylarni, yaqinlarim, bu joylarni hamma narsasini olsanglar, стартовый narxini hammasi 40 sotix, shu здания lar ichida hamma narsa qoladi. Kiyim kechagimni olaman, ketaman deyaptilar. Bitta odam kelsin, savdolashsin, ancha arzonga berib yuboraman deyapti. Kelib savdolashib olib qo'yadigan joyi. Bundoq bir 5-6 ta pochka bilan bundoq kirib kelsanglar, ani xitoyliklar so'rayotganlar, yo'q, yaqinlar, ko'pchilik so'raydi. Toshkent viloyati, Yangiyo'l, shundoq Toshkentdan kelaverishda birinchi мост dan chiqqaninglarda 1 kilometr Qoratepa, Yangiyo'lni Qoratepasida, shaharga 2 kilometr. Qaranglar, mana bu yoqlarga ham yaqinda yangi eshiklar qorovulxonalarga qo'yib qo'yilgan. Bu yoqda отдельно 300 kvadrat metr, bu yoqda 1200 kvadrat metr. Qaranglar, gazobloklari bilan, mana ichida apparatlari bilan hammasi qoladi. U yoqda ham apparatlari bor. Yuring, operator. Yuringchi, operator. Ey, yaqinlarim, katta-katta joylar so'rayotganlar bizada bor. O'zbegim uylari kanaliga obuna bo'lsanglar juda ko'p. Mana bular, qaranglar, qanaqa оборудование larni qo'yib qo'yilgan. Har bittasini pochka pochka turadigan. Краска lar ham chiqazaverasizlar, traventin ham, воdoэмульсия ham hammasi chiqadi. Qaranglar, общий 40 sotix. Qonuniy hujjatlari hammasi zo'r. Главный si egalari yaxshi insonlar, bundoq mard odamlar, gaplashsanglar bo'ladi. Pastda egasini nomeri. O'zbegim uylariga xizmatlar bo'lsa, tepada nomerlarni qo'yib qo'yganman. Давай, срочно joylarni qidirayotgan xitoyliklar bilan ishlayotganlarga shu videolarni jo'natib qo'yinglar.